Vaqt manzili. Qayerda u? Insoniyatning ibtidosidan hozirgacha bo'lgan vaqt manzaralarida evrilib borayotgan ruhi nimadan umidvor? 1937. Vaqt ochko'zmidi? Odammidi? Millat vaqtning suratlariga qarab qachon o'zini taniydi? Turg'unlik bolalari. Bola vaqtning tirik bir parchasimi? Pagananing so'nggi konserti. Vaqt qalb ichidagi musiqamidi yoki qalb vaqt musiqasi ichidami? Vaqt muhabbat ovozida gapiradimi? G'oyibdan do'st bilan suhbatlar. Vaqtning qog'ozdagi izlarimi? O'tgan asrning 80-yillarida she'riyatimizga kirib kelgan betakror avlodning yorqin vakillaridan biri. Aziz Saidning ushbu kitobida vaqt botiniy va zohiriy manzaralarda ramzu suratlar ila aks etgan yuqoridagi savollarga yuragingizdan javob izlaysiz. Aziz kitobxon, ushbu kitobni Do'stlik tuman axborot kutubxona markazidan topishingiz mumkin.